Batında Ramazon hayiti aksiyasi. Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin. Sizga aksiyani dodasini tayinlab qo'ydik. Buni yaqinroqdan ko'rsating. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Butiklarda qimmatga sotiladigan to'qilgan брендовый finkalar, sifati просто bomba. O'zingiz kelganingizda hayron qolasiz. Aksiyadagi narxi 89 900 so'm. Холодок materialdan tikilgan, qoliplari bittada tushadigan har xil brendli скромный finkalarimiz 69 900 so'mdan. Har xil modeldagi brendli yumshoq va stretchli materialli futbolkalar aksiyada 59 900 so'mdan. Hozirgi kunda eng trend bo'layotgan yumshoq, stretchli, скромный pol klassika shimlarimiz aksiyada 89 900 so'mdan. Voy, okey, mana bu oyoq kiyimni bitta ko'ring. Ustki qismi сеточный, ichidagi стелька lari to'liq кожа dan, подошва si yumshoq эластичный Yevadan. Kuni bo'yi ko'chada qancha yursanglar ham oyog'inglarni umuman charchatmaydigan bu oyoq kiyimlar aksiyada 119 900 so'mdan. Ushbu aksiyamiz 28 martdan 1 aprelga qadar Battinning hamma filiallarida bo'lib o'tadi. Battin, kelamiz.